Mənə yol qoyabdın. Mənə indi yoxdum. Rəhmət isim gəsə gəniz üçün. I told you this. Alif bilan illatlangan mudoriya fe'li har doim mad bo'lib turadi. Uni alifi harakatlana olmaydi, mad bo'lib turadi. O'zi alif xohlagan harakatga harakatlanishi uchun hamza bilan bo'lishi kerak. Qolgan paytda alif mad bo'lib keladi. Cho'zish uchun. So'z oxirida kelganda harakatlanishi uchun hamzali bo'lishi kerak. Alif maqsurida hamza bo'lmaydi-ku. U har doim mad bo'lib keladi. Mad degani harakat qo'y bo'lmaydi degani. O'zida oldingi fathani cho'zib keladi degani. O'shaning uchun ham litazuri tahrikiha degani alal alif. Tuqaddaru alal alif. Alifga taqdiriy qilinadi. Alifning harakatlanishi uzrli bo'lganligi uchun harakatlana olmaydi. U faqat mad bo'lib kelganligi uchun degani. Alif harakatlana olmay, faqat mad bo'lib kelganligi uchun alifga taqdirda qo'yiladi. Demak, va tazharu ala al-waw wal ya. Oxirsi waw ya bilan tugagan so'zlarda esa fatha ochiq oyda qo'yiladi. Masalan, lam yad'u wa lamas an yad'u wa an yarmiya waw ga ham ye ga ham va ya qilib fatha qo'yuramiz va dhammatu tuqaddaru ala al alifi lit ta'azzuri va ala al wawi wal ya'i lis siqali endi dhamma esa alif harakatlana olmaganligi uchun yana alifga taqdiri qo'yiladi. Masalan, o'sha yaxshi fe'lini yozaylik. Wow va ya bilan tugagan fe'lda esa og'ir, ya'ni domma vav bilan yaga og'ir de u yu bo'lish eshitilganda ham chiroyli emas. Arab tilida u yu bo'lib vav va ya harfini domma bilan harakatlanganini hech ham uchratmaysizlar. Chunki u aytayotganda xunuk chiqadi va aytishga ham tilga og'ir. Lissi qolidigani og'ir bo'lganligi uchun. Yad'u saqila saqil. Yad'u fe'li. Oldida hech qanaqa qo'shimcha kelmasa, jazm qiluvchi va nasb qiluvchi marfu bo'ladi. Marfu bi dommatil muqaddarati. Amamta domma turibdi-ku, bu domma ayni dommasi. Mabu vav mad bo'lib turibdi. Lan masalan yad'u yad'u deb o'qimaysizda. Bunaqa bo'lmaydi hech qachon arab tilida. Tilga og'ir bo'lganligi uchun bunaqa bo'lishi mumkin emas. Uchratmaysiz bunaqa narsani. Bu xato bo'ladi. Yoki yarmi. Yarmi yu bo'lmaydi-da. Yarmi. Yarmi yu bo'lmaydi. Lekin bu marfu, bu mudoriya fe'li. Marfu bi dommatil muqaddarati deb ataladi. Lekin mana bu yaxshi fe'li esa oxirsi alif maqsura bilan tugagan. Bu ikki xil turar ekan. Yo yaxshi bu mana shunaqa turar ekan, yoki ma'munisi o'char ekanda shinni o'zi qolar ekan. Shinni o'zi qolib alif o'chishi oldida jazm qiluvchi so'z kelib qolsa a raf ya'ni oldida hech qanaqa qo'shimcha yo'q va nasb holatlarida masalan oldida nasb qiluvchi qo'shimcha kelsa unda mana shu alif xullas harakatlanmaydi shundoq turaveradi taqdirda domma bor va taqdirda fatha bor bo'larkan. An yo bo'lsa taqdirda domma bor hisoblanadi.
an bor bo'lsa taqdirda fatha bor hisoblanadi. Alif maqsurali so'z. Abulachi. Bula ham bula yad'u, yad'u va yad'uva. Bula uch xil bo'lar ekan bula. Qanaqa qanaqa bo'lar ekan? Yad'u bo'lmasa ekan, dommali bo'lmasa ekan. Uch xil bo'la olar ekan. Shunaqa yad'u bo'lishi mumkin ekan, oldida hech qanaqa qo'shimcha kelmasa. Shunda turishi mumkin ekan. Va yana nima bo'lishi mumkin ekan? Oldida jazm qiluvchi kelib qolsa, yad'u bo'lib, man bu vovni o'chishi mumkin ekan, hazf qilinishi mumkin ekan va yana nima bo'lishi mumkin ekan? Demak, bularning imkoniyatlari ko'proq ekan alif bilan tugagan fe'ldan ko'ra. Nasb qiluvchi kelib qolsa, fatha shundoq qo'yilar ekan. Yad'uva, yarmiya bo'lar ekan. Demak, bu ikkalovi uchta ko'rinishga o'zgara oladi. Ikkitasi ko'rinadi, bittasi ham ko'rinadi, prosta dommasi taqdiri hisoblanadi. Lekin manba alif bilan tugagan fe'l esa faqatgina ikki xil bo'la olar ekan. Har doim nasb holatida ham, raf holatida ham yaxshi bo'lar ekan, lekin jazm holatida alifi o'chib ketib, undan oldingi harfni o'zi yolg'iz qolar ekan. Shuni aytyapti. Mana shu uch xil fe'lni qanaqa o'zgarishini aytyapti. Yaxshi, ikki xil umuman oxirsa alifli любой fe'l yalqo bo'ladimi yoki yana nimalar bitta bor. Yasa bo'ladimi? Ikki xil ko'rinishda turar ekan, lekin vav va yo bilan tugagan illatli fe'llar esa uch xil ko'rinishda bo'lishi mumkin ekan. Shuni aytyapti. Shu uch xil o'zgarishini, buni ikki xil o'zgarishini yozib qo'yishingiz kerak. Bo'ldi, tamom. Sizdan so'rayotgan narsasi shu. Va hech qachon dommali qilib aytilmaydi, manbi. Vav va y harflari. Shuni bilishingiz kerak. Yad'u, yarmiyu bo'lmaydi. Tushunarlimi? Endi bularni qachon nasb holatda bo'ladi, qachon raf bo'ladi? Raf bo'lishi tushunarli. Oldida nasb va jazm qiluvchi so'zlar kelmasa, marfu, hech qanaqa qo'shimchasi yo'q, toza mudori fe'lining o'zi, fe'lni o'zi turibdi. Lekin nasb va jazm bo'lishini bilish uchun esa ma'lum bir so'zlarni bilishingiz kerak, yodlab olishingiz kerak bo'ladi. U so'zlar endi keladi. Ustoz, bir narsani so'rayman. Mumkin topam. Masalan, hozir bu uchinchi shaxsdaligi. Na'am. U qilyapti-ku. Masalan, o'zimiz qilmoqchi bo'lsak, yo'q, men piyoda yurmayman. Oldida alif keladi-ku. U shaxslarni o'zgarishi faqat oldida ko'rinadi, mudori fe'lida. Lam amshi bo'lsa to'g'ri bo'ladimi? Man yurmayman, piyoda yurmayman, bo'ladimi? Yurmadim. Lam amshi yurmadim. Bo'ldi, tushundim. Hamma nimada oldida qo'shiladi, mudori. Mudori fe'lida shaxsni bildiradigan anaqa harflar oldida bo'ladi, orqasida bo'lmaydi. Qo'shiladi. Ha, na'am. Orqasida bo'ladigani u modi fe'li. Ha. Shundan ha. Xo'p, men o'ylabmanki, faqat shu endi ya bilan aytiladimi deb, bu hali kishilik almashlar bilan aytsa bo'ladimi deb so'ramoqchi bo'ldim. Hammasi bilan. Hali biz siz ikki. Ha, hammasida, hammasida bo'ladi. Oxirsi illatli bo'ladi, bo'lib turaveradi-yu, oxirsi, oxirsi o'zgarmaydi-yu. Oxirsi illatli bo'lib turaveradi-yu. Oxirsi illatli bo'lganligi uchun mana shunaqa harakatlar qo'ymoqchi bo'lsangiz, hammasida ham harakatni bemalol qo'ya olmaysiz. Mana shu ko'rinishlarda yozasiz. Ha, bo'ldi, tushundim. Shuni aytyapti. Aha. Xo'p, ustoz Nargiza, hallaki asila. Hala indaki savol? Ya, savol. Videoni ko'rib yana yaxshilab ko'raman.
إن شاء الله إن شاء الله. كل شيء مسجل في الفيديو وبعد قليل سأرسل الفيديو أيضا. تمام، إذا لا توجد الأسئلة ننتهي من الدرس وأنا سأرسل الفيديو لأن يكون الفيديو قصير. تزرع بو مثلا بوش رمز فيديو تشوز الكيت ماس لجوتشون كينش خصمانيا ورمان. في أمان الله، بالنجاح والتوفيق، زادكم الله علما، يسر الله لكما. شكرا، مع السلامة، في أمان الله. مع السلامة.